shu ulug' kunlarda saudiya arabistonida yurtdoshlarimiz haj ziyoratida hozir bo'lishgan ta'kidlash joiz islom dinining 5 arkonidan biri bo'lgan muqaddas ziyoratni ado etish borasida ham imkoniyatlar kengaymoqda masalan 2022 yil o'n ming nafar o'zbekistonlik ziyoratchilar haj amallarini bajargan bo'lsa ularning soni bu yil o'n besh mingdan ortdi mazkur miqdor kelgusida bosqichma bosqich ravishda yanada oshirib boriladi hozirgi lavhamizda esa yurtimiz ziyoratchilarining haj amallari xususida so'z yuritiladi muqaddas zulhijja oyining muhim voqeasi bu albatta haj ibodati hisoblanadi shu kunlarda o'n besh ming nafar yurtdoshimiz butun dunyo mo'min musulmonlari orzu qiladigan ulug' amallarni ado etmoqda ya'ni zulhijja oyining sakkizinchi kunida o'zbekistonlik ziyoratchilar hajning asosiy amallarini bajarishga kirishib ehromlarda mino vodiysi tomon yo'l oldi bu yil mino vodiysida rekord darajadagi yuz mingdan ziyod manashu <SMILINGaría> yerda de davlatimiz tomonidan shunaqa katta ishlar bo'ldiki ming rahmat ming rahmat juda ko'pchilik xursand hamma yig'lab gapiryaptida xudoga shukur shu narsalar bo'ldiki mana bizani shunchalik hojatimizni chiqarishdi ming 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 rahmat ming rahmat kayfiyatlar judayam a'lo mana shunday joylarga yetkazganiga avvalambor allohimizga shukur nihoyatda xursandmizki insonni qadrini yuqoriligini prezidentimizga rahmat yurtboshimizga o'tgan yili o'n ikki ming bo'lgan bo'lsa mana bu yil o'n besh ming bu o'zidan o'zi bo'ladigan holat emas buni orqasida juda yam katta mas'uliyatli ishlar judayam katta mehnat yotibdi cheksiz minnatdorchilik bildiramiz yurtimizni duo qilamiz yurtimizda mana hozir don yig'ishtirish mavsumi bo'lyapti don yig'ishtirishlarga hammasiga allohim baraka bersin o'zbekistonni boshqacha kutib oldi bular inson qadrini mana shu yerda yana yam his qildik shukur qilamiz shunchalik bergan kunlariga allohimni yana yaxshi kunlarni allohdan so'raymiz oldingi sharoit bilan hozirgi sharoitni solishtiradigan bo'lsak judayam farqi borda biz shuni chudan minnatdormiz mana yoshi kattalar ham qiynalmasdan chiroyli mehmonxonalarda o'z uyimizda o'tirganday yig'lab yig'lab duo qilyapmizki butun yurtimizga o'zbekistonimizga tinchlik sog'lik xotirjam duo qotiribmiz. davlatimizni yana ham ravnaqini so'rab qo'l ochib hamma onalar duo qilamiz haqiqat bu yilgi haj mavsumida o'zbekiston tarixida birinchi marta o'n ming nafar hamyurtlarimiz hojilik maqomiga ega bo'lish baxtini tuymoqda jumladan 82 yoshni qarshilagan ozoda yaning 15 yillik orzusi ham ushalib ulug' amal haj ibodatini bajarish tek saodatga erishyapti yoshim 82 da, lekin qiynalganim yo'q o'zbekistonimga katta rahmat o'zbekistonimdan aylanay o'zbekistonda yashab shunday makka madinalarda makkalarda yurib haj amallarini bajarayotganimga ollohga shukur juda yam baxtlibiza mana shu kunga yetganimiz uchun allohga hamdi sanolar aytamiz yurtimiz yanada gullab yashasin hajga keluvchilar soni yanada ko'paysin lomashur 'hammaozani mana e'zozda olib yurishibdi davlatimizga katta rahmat o'zbekiston hojilariga bo'layotgan e'tiborni biz har qadamimizda his qilib turibmiz juda sharoitlar yaxshi. Labbay allohu labbay senga labbay sening sheriging yo'q senga labbay bu yil haj umidida dunyoning turli burchaklaridan Makka makkayi mukarramaga jam bo'lgan mu'min musulmonlar mazkur muborak talbiyani aytgan holda haj amallarini ado etmoqdalar mino vodiysida kun davomida bo'lish haj amallarining bir qismi va ulug' savob olishga umid qilinadi darvoqe mino vodiysida o'zbekistonlik hojilar uchun shinam chodirlar ajratilgan qadri baland yurtdoshlarimiz yaratgandan yurtimiz hamisha tinch xalqimizning yanada farovon va bu kabi xayrli ishlarning boshida turganlar omon bo'lishini so'rab duo qilishmoqda ot oshgandan keyin mana bizlarga navbat kelib qoldi biz juda yam xursandmiz bundan endi bundan buyog'iga ham alloh taologa mana shuni hamdusonalar aytib vatanimga yana davom etib xizmat qilsak degan umidimiz bor o'zim o'qituvchiman xudo xohlasa yana yoshlarga ta'lim berishga harakat qilaman deb o'ylayman endi alloh mana kuch berdi yana yana ham kuch berdi deb o'ylayman shu vatanimga xizmat qilaman deb aytaman o'zim zulhijoyning 9 kuni barcha ziyoratchilarimiz erta tongdan hajning yana bir farzini bajarish maqsadida arofat tomon yo'l oldilar hadislarda keltirilishicha arofatda qilingan duo shak shubhasiz qabul bo'ladi hojilarimiz muqaddas manzilda muyassar bo'lganicha duoiy xayrlar qildilar arafa kuni davlatimiz rahbari qalbi shukuhga to'lib turgan barcha vatandoshlarimizni qurbon hayiti bilan muborakbot etib eng ezgu tilaklarini bildirgani ayniqsa hojilarimiz va ulamolarimizni to'lqinlantirib yubordi bu tabrikning mohiyatini arafa kuni aro atanglaganlardan eshitamiz bugun mana muborak qurbon hayiti kunlarida yurtimizda bo'layotgan juda katta bir diniy islohotlar xalqimizni mana bunaqa ibodatlarni to'la to'kis ado etishligi bu yilgi xursandchilik ustiga xursandchilik o'n besh ming yurtimizdan hojilarimizni kelib arafotni to'ldirib duolarga mashg'ul bo'lib turgan bir paytlarida muhtaram yurtboshimizni o'zbekiston xalqiga tabrik yo'llashliklari hojilarimizni umuman xalqimizni yana ham ruhiyatini kayfiyatini ko'tarib yubordi ayniqsa bu tabrik asnosida o'zbekistondan kelgan hojilarimizni alohida eslab ularni nomlarini zikr qilinishligi yana bu yerdagi hojilarimizni kayfiyatiga kayfiyat qo'shdi va o'zlarini duolarda yurtimizni farovonligi muhtaram yurtboshimizni yurtimiz uchun qilayotgan barcha xayrlik ishlarida Allah'ta, alloh taolodan yori madadkorlikni so'rab xayrlik duo qilishliklariga bu tabrik yana ham sabab bo'ldi hojilarimiz eng ko'tarinki bir ruhda yaxshi bir xursandchilik quvonchga to'lgan hollarida duo iltijolarni qilmoqda allohga shukurlar bo'lsin bizga berilgan bu imkonlar bizni vatandoshlarimizga aynan o'zbekiston yurtiga eliga berilgan bu sharoit illa allohni lutfidir bu aynan hozirgi kundagi yangi o'zbekistonimizni barakotidandir. nega tariximiz shohidki 15 minglik hojini bu Arafatlarda, minolarda turishligi illo elimizni kundan kunga yanada rivoj topishligidir alloh taolo yana ham ziyoda aylasin ayniqsa muhtaram yurtboshimizni xalqimizga qilgan qurbon Hayitga hayitgat qilingan tabriklarini va u tabrikda hojilarni alohida eslashligi hammamizga quvonch bo'ldi hojilarni ruhiga yana ruhiyat qo'shildi har bir hojilarimizni yuzida quvonch har birlarida rizo rozichilik eng asosida boshida turgan davlat rahbarimiz o'zlari bo'ladilar alhamdllah diniy islohotlarimizda faqat alhamdlalah rivoj ustiga rivoj topmoqdamiz yangi o'zbekistonimizni yangicha o'sha qadam bosishi deya tushunamiz alloh bundan ham ko'paytirib ziyodaaylagan bo'lsin o'z navbatida o'zbekiston hojilari ham muborak arofat vodiysidan turib davlatimiz rahbari va xalqimizga tabrik yo'lladilar bismillahir rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram prezident janobi oliylari siz va siz orqali barcha yurtdoshlarimizni musulmon ummatining eng ulug' bayrami qurbon hayiti bilan haj ibodatini ko'tarinki ruhda ado etayotgan ham yurtlarimiz nomidan samimiy muborakbod etamiz biz o'zbekistonlik hojilar shunday fayzli kunlar uchun shukronalar aytib haq taolodan diyorimizga qut baraka xalqimizga farovonlik farzandlarimizga barkamollik so'rab duolar qilmoqdamiz hojilarimizning prezidentimiz va xalqimizga yo'llagan tabrigida ularning dil ishorlarida fuqarolarimizning diniy e'tiqod borasidagi huquq va erkinliklari to'la ta'minlanib mo'min musulmonlarimiz ibodat amallarini emin erkin bajarayotganliklari xususan haj umra qiluvchilar soni keskin oshgani ular bu islohotlar samarasini o'z hayotlarida his qilayotganlari qadrlari ulug'lanayotganini o'z ifodasini topgan besh ming atrofida haj qilardik bugungi kunga kelib mana qarangki 15 besh ming nafar hoji endi o'n besh ming nafar ziyoratchini hajga olib kelish makkayu mukarrama i munavvarda safarlarda bularni olib yurish o'zi bir mashaqqat lekin qarang birorta mashaqqat sezmayapmiz chunki har yilgidan o'zgacha har yilgidan shavqli har yilgidan zavqli har yilkidan go'zal o'tmoqda buni e'tirof qilmasdan shukrini qilmasdan iloji yo'q qilingan imkoniyatlarni hojilarimizning ibodatiga ziyoratiga yanada zavq bag'shlayapti yanada chiroyli ko'tarinki o'tishiga xizmat qilyapti joajon vatanimizning obodligi farovonligi tinchligini so'rab yaratganga iltijorat qilmoqdalar vatanimiz elimiz xalqimiz yurtimiz haqidagi go'zal duolarimizni o'zi ijobat aylasin barcha amallarni go'zal ado qilib savoblarga to'lib barakotlar bilan albatta vatanga yetib borgandan keyin ham xalqimizni oldida chin ma'noda hoji bo'lib odobimiz bilan o'zimizning demak yaxshi amallarimiz bilan ibrat bo'lamiz degan maqsadlarni ham aziz ziyoratchilarimiz oldilariga qo'ymoqdalar shukuhli lahzalarda hamma hojilarimizning tillariyu dillarida bir tilak yurtimiz bosib o'tayotgan yo'l ravon uning yo'lboshchisi omon bo'lsin hojilarimizning tabarruk manzillarda qilayotgan ezgu niyatlari ijobat bo'lib yorug' yuz bilan vatanimizga yetib olishlarini tilab qolamiz